김영국 박사는 이게 없었어. Менің кеттім. Портлаш пайтыда оның суратларын яхшылап көріп, доктор кімні қайерге ва қандай қылып алып кеткенін анықла. Афина деген ташкилот хақыда ештіккенмісен? Афина, АҚШ разведка қызметіге сұқылып кірген болышы мүмкін. Шуныңдек бізге хан. Сен мабада доктор кімні ұшы хафсыз үйден кім алып кеткенді білмейсен ма? Лиджану болген. Оны башына айлантырасам іш қылып, докторымыз қазір қайерделігіні анықла. Сенден бір нәрсе сұрасам болады ма? Muammo janob direktor. Kim Yong-ukni o'g'irlab ketishdi. Ajoyib ish. Kapitan Chan ma'lumotlarni yuborishga ulguribdi. Biz doktor Kim Yong-ukni topdik. Endi undan ma'lumot undirishni hojati yo'q. Li Jonu va Han Jihini ketishi uchun bahona tayyorlab, qo'shiqchini yoniga jo'nating. O'rtoq leytenant, sen ba'zi narsalardan voz kechmasliging kerak edi. Ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi, doktor Kim. O'sha hech narsaga yaramaydigan nima bilan pan? U hozir Yaponiyada yuribdi. Qayerga ketyapsiz? Men mashinani qo'yib qaytaman. Agar imkoni bo'lsa, siz Kechirasiz. Kimsizlar? Bu yerda nima qilyapsizlar? Sahna ishchilarimi sizlar yoki xodim? Nima bo'ldi? Unga hech narsa qilmadi. Ular stalkerlar edimi? Unaqaga o'xshamaydi. Men antiterror xizmatiga xabar beraman. Ha. Shunday qil. U o'zini qanday his qilyapti? Kiraversin. Marhamat kiring. Yaxshimisan? Ha. O'tir. Men yaxshiman. Xotirjam nafas olsang ham bo'ladi. Ogohlantirishlaringga parvo qilmadim. Endi g'irt ahmoq bo'lib ko'rinayotgan bo'lsam kerak. Sen xayolimdagilarni ham o'qiy olasanmi? Ichki sezgi. Bilasanmi? Men bu og'ir fanni ancha erta o'zlashtirdim.
odamlarning yuziga qarab ularning o'ylarini bilib, tuyg'ularini his qilishni o'rgandim. Biroz g'amgin eshitilyapti. Qadimay tong otadi. Biroz dam ol. Shuncha tashvishdan so'ng hozir senga eng keragi shu. Shoshma. Mashinani kelati bormi? Faqat bir soatga kelishdikmi? Ana bu yerda Kakuta plyaji. Qadim zamonlarda bir malika yashagan ekan. Unga hamma shaydoyu maftun edi. Lekin uni hammadan ko'proq ona Muji degan shahzoda sevardi. Bir kuni u sohilda yarador quyonni topib olibdi. Bechora hayvonga rahmi kelib, parvarish qilibdi. Quyon esa yerga tushgan ilohiy mavjudot ekan. U shahzodaga sevgan malikasiga uylanishini karomat qilibdi. Xo'sh, nahotki shunday bo'lgan bo'lsa. Shundan beri haqiqiy muhabbatlarini topishni istaganlar shu orolga kelishadi. Ishonish qiyin. Nega? Sodda qilib aytganda, quyonning duosi bilan ularga ilohiy muhabbat nasib qilganmi? Shunday. Agar ikki kishi bir-birini chindan ham sevsa va topishish ularning taqdirida bo'lsa, nima ikki yuz bermasin shunday bo'ladi. Shalpon quloqning ilohiy bashoratisiz ham. Sen chindan ham shunday deb o'ylaysanmi? Qochib ketib noto'g'ri qilmadikmi? O'zing aytgan gapni unutib qo'ydingmi? Axir o'zing hozir menga hammasidan ham dam olishim muhim demaganmiding? Juda xushbo'y qiladi. Teriga juda foydali. Menejer xan, ular kelishdi. Qayerda? Nega senga qo'ng'iroq qilib tusha olmadim? Telefonim buzilib qoldi. Nima bo'ldi? Siz bilan ham bog'lana olmadim. Meni telefonim juda yaxshi ishlayapti. Hammasi joyidami? Ha. Yur, hamma seni kutyapti. Yuringlar. Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermading? Bu yerda nima qilyapsan? Favqulodda holat. Laboratoriyadan SNC yo'qolibdi. SNC? To'g'riroq o'g'irlangan. Milliy antiterror xizmati uni topishga rosa urindi. Eshitaman. Bu men, Li Jonu. Nima bo'ldi? Doktor Kim Myung-gukni o'g'irlashdi. Nima? Aynan shuning uchun ham senga hozirgi topshiriq berilgan. U doktor Kimni yo'qolishi bilan bog'liq. Doktor Kimni o'g'irlab ketishgan nega avvalroq aytmadingiz? Men hatto moviy uyga ham bu hafta xabar bera olmasdim. Menimcha, doktorning va SNC o'g'irlanishi ortida turganlar bitta. Men konsertni bu voqealarga qanday bog'liqligi borligini aniqlashingni xohlayman.
Ana u yerde hiç nasıl sezmedin mi? Son be, sahne arkası yok. Acayip çıkış. Ana bir git kanı. Kaysı? Lijonu. Aa, ketti. Kayırge? Men onu mahsus hizmet hodimi. Senge soqchilik qilish, uning uchun shunchaki bir niqob deb eshitdim. Qo'y yuboringlar uni. Gaplashib olamiz. Qo'y yuboringlar, iltimos, bas qilinglar. Chiqaringlar uni. İltimos, qo'y yuboringlar.그쪽이 지금 난리도 아니거든. 잠깐이면 돼. 홍진석 팀장이 SNC를 가지고 그 숙소에서 출발할 거야. 네가 여기 왜 있어? 케이스 넘겨요. 이정우가 저러는 이유가 뭐야? 윤혜인 때문인 것 같습니다. 이정우를 추적하면 김명국 소장과 범인들을 찾을 수 있습니다. 이러지 마, 지혜야. 정우 씨 이러는 이유 알아. 하지만 혼자서는 안 돼. 세상에 말이야, 정치적이지 않은 일은 없어. 이번 일도 물론 정치적인 문제. 당신이 상상할 수도 없을 만큼. 마지막 경고요. 상황 종료될 때까지 조용히 대기하고 있어. Get ready, set, go. Get ready, set, go. Get ready, set, go.